Assalamu alaykum, hörmətli Uyğur qərindaşlar, hamılarınki muş vaxt xeyirlik olsun. Uyğurca bizniki bir sözümüz var. Yağaç qazanda bir qitimlamaş qınaydı. Nima degan gap? Agar sen yağanchi bo'lsang, agar sen qo'ymichi bo'lsang, meni bir qitim aldi olaysan. Sen meni bir qitim aldigan ekansan, sening aldamchiligingni men bilgan ekanman. Ikkinchi qitim meni aldig'ili kelgan vaqtingda, birinchi qitimki tajribamga binoan, sening yolg'on so'zlaydiganingni bilalayman. Shunga meni ikkinchi qitim aldiyolmaysan deydigan bir ko'z qarashda bu hamda. Lekin bunda qarab baqsa qarindoshlar, bizning otalarimizning parasti yağaç qazanda bir qitim ash qaynaydi degan bilan bizning hozirgi parastimizda yağaç qazanda 5 qitim, 6 qitim, 7 qitim, hatta 8 qitim, hatta 10 qitim qaynaydi ekan qarindoshlar. Nimishqa? Ya 2018-19dan tortib esimda qarindoshlar, har yili yangi bir urush, har yili yangi bir bani bilan Uyg'urlarning diqqatini burash, Uyg'urlarni o'ttirdim bo'lish, Xitoyni bir yerga tashlab qo'yib, Xitoyni bir yerga qayrib qo'yib, Uyg'ur tashkilotlarga hujum qilish, Uyg'ur tashkilotlarga hujum qildiganga bani chiqarib, qarindoshlar, Uyg'urlarning birligini buzish va Uyg'urlarning diqqatini chekish qarindoshlar. Dushman bir yerga qilib qoladi, Xitoy bir yerga qilib qoladi, Uyg'urlarga qirg'inchilik qilayotgan Xi Jinping bir yerga qilib qoladi va bu bizningki nishonimizga, bizningki hujum qildigan nishonimizga, bu mayli dunyo Uyg'ur qurultiyi bo'lsin, bu mayli Robiya opam bo'lsin, mushundaq ish qilayotgan o'zimizning liderli, yaxshi tashkilotimiz bo'lib qoladi qarindoshlar. Xitoylar bir yerda qilib qoladi. Mustaqillik, avtonomchilik, ya bu avtonomchilikni so'raydigan, istaydigan qanchalik Uyg'ur va qarindoshlar. Shuni bilib turib, bir yilimizni shuni o'tkazdik. Uluschilik, muluschilik dedik, bir yil uning ketdi. Sharq Turkistonchi, Uyg'urchistonchi bir yerga ketdi. Va men unutib ketdim, bir muncha urush tortishlar. 2024-yili 1-oy, 2-oy mana kirmaylam. Endi şu imza meselesini bahane qilib, yine Dünya Uyghur Qurultiyi va dunyo boshqa ish qilayotgan tashkilotlarni tillash, pipan qilish yine avjiga chiqdi qarindoshlar. Agar sen haqiqatan ish qilmoqchi bo'lsang, ish qil, o'tirg'i asar qo'y, ama insonlarni tillama. Anınğı dapşaq, manınğı göş, anınğı tangsın, manınğı çangsın, hammadan bir tillab, hammadan bir pipan qilib, qachon Xitoyni tillaysan? Qachon Uyg'urni tashlab qo'ysan? Uyg'urlarga qirg'inchilik qilayotgan Dunyo Uyg'ur Qurultiyimi, bu Robiya Qodirmi, boshqa bu Mehmet To'xtimi qarindoshlar. Mehmet To'xtining qilgan ish o Uyg'urlarga cho'ng bir to'kpa qarindoshlar, 10 ming insonni nimaga kelish. Dunyo Uyg'ur Qurultiyi siz e'tirof qilsangizmi, qilmasangizmi, butun dunyo tomonidan e'tirof qilingan bir tashkilot va Uyg'urlarga vakillik qilayotgan bir tashkilot. Sen agar kuching yetsa, sen vakillik qil Uyg'urlarga. Nemishqa seni dunyodagi bir tal yig'ilmasini chaqirmaydi? Nemishqa bilamsan? So'rab baxtinglarmi? Bu tashkilotlarni, Dunyo Uyg'ur Qurultiyini tillayotgan tashkilotlarni nemishqa Amerika majlisiga taklif qilmaydi? Nemishqa Amerikadagi yig'inlarga taklif qilmaydi? Nemishqa Birlashgan Davlatlar tashkilotiga taklif qilmaydi? Nemishqa Yevropa parlamentiga taklif qilmaydi? Chunki ularni e'tirof qilmaydi. Chunki ular e'tirof qilgidek bir asar o'ttirib qo'ymadi. Chunki ular e'tirof qilgidek bir ish o'ttirib qo'ymadi. Asarni Dunyo Uyg'ur Qurultiyi va boshqa tashkilotlar mukammal bo'lmasimi, pak bo'lmasimi, o'ziga berilgan juz'iy imkonlar doirasida qo'lidan kelishicha xizmat qilib o'ttirib qo'yotdi qarindoshlar. Ammo har yili bir bahona qilib, har yili bir urush chiqarib, Uyg'urlarni bir yoqqa tashlab qo'yib, Xitoylarni, Uyg'urlarni qirg'in qilayotgan bir Xitoyni bir yoqqa tashlab qo'yib, mushlarlar hujum qilib ekanmiz qarindoshlar. Endi qarindoshlar, ya bundami döt emasmiz biz? Ya bizni mushunchalar döt ko'rib ketamda bular qarindoshlar. Shunga qarindoshlar, yağaç qazanda bu 5 yil qayndi, 6 yil qayndi, 10 yil qaynamasin qarindoshlar. İkinci mesele, endi bu imza meselesida qarindoshlar. Mencha imza atamsa atmamsa degan vaqtida, men bo'lsam atdim. Nimishqa bilamsizlar qarindoshlar? Nimishqa desanglar, mesela bir balı vardı hem de. İmtihanda ötenmeyi 0'lamadı, 3'lamadı, 2'lamadı, 100 numaranın üstünden 1-2 numara aldı. Şuna olan, o imtihanda ötenmedi dese, o benim kalemim kızıl emez diye. Benim kızıl şapkem, kızıl kalemim, kızıl iştinim, kızıl paypağım boğan bolsa, çokum imtihanda 100 alıtım. O bu degendeki hem de bağını stügüsün. Ve bağ kılım, kızıl kalem yapırayı sana, kızıl işten, kızıl paypaq, kızıl şapke yapırayı. Bana hem de imtihan kıra. Bana hem de imtihan kıra. Dep beriş gerek. O vaqtda imtihandan o'tanmasa, qarindoshlar, andikin bu qizil paypaq, qizil shapka masalasi emaskan, sen dötkensa deyish kerak qarindoshlar. Shunga meningki hamda bu imzo masalasida qarindoshlar, o bular hamda Sharq Turkistondanki besib olgan izmin ekanligini isbotlamoqchi ekan-ku. Imzo qo'yli, isbotlab olsin. Ya'ni berli ashni bergandan keyin isbotlab zamda usma qarab baqili qarindoshlar. Masalan, Mehmet To'xta apandim nima qildi? Masalan, 10 ming Uyg'ur masalasini hal qildi masalan.
Dünya Uyghurluğu bir muç meselelerini hal kıldı kızım. Uyghur Amerika Birleşmesi bir muç meselelerini hal kıldı mesela. Oturup koygan eserlerini halk bildi o bir yerde. Dep otlamsak mı? Endi bulağımı biz imzanı ataylı, bulağımı bağınız tügüsün, anındakin Uygurlarını tıllaşını toktusun. Kulağına bədük mana kalemini, kulağına bədük mana kılıçını, berip Xitayını çapay mana. Buna kıpaka. Da berip akalı yine şu vakitte, vay mu şu akçıtı, kökçütü, elim eti, kolam kemeti deyip, yine Uygurlarını tıllaydıqanlıqqa, ben işinime 2025'de bulağının yeni bir bağını çıkarıp, yeni bir attraction demiş Xitayça, İngilizce, attraction. Bütün dünya sizin unutup kalan vaxtıda aşağılık bunu Hollywood'daki buzuklar bekerek işiltiyor. Skandallarla oturup çıkıp aşında buzukluk olan bir oturup koyup halklarına dikkatini özgü tartış nimesi var. Kaçan millet bulanı unutup kalsa bir dalaş tartış çıkarıp lan topularını tokaş oğurlap kaçan millet bulanı unutup kalsa lan uruş çıkarıp lan oturup çıkıp özünü köstüren bir vaxtla kılıdılmışında bular yıllarına yağızı. Bu kıtım imzanı bereli. Niye mi talep kısı şunu bereli? İmzanın bereli. Kırındaşlar. Kollaşını bereli. Berip kılamdı. Kıgandakin anlanikin kısa Allah razı olsun rahmet. O milletimiz kıgandaysa o. Kısa. Ama kımmısa deyip biz Uygur halkı oluşturmamızdan bir ahlimizin toplap Mağuyla 10 yılın yağızı Uygurlarına uruş savatıda bir kıtan tılap bakını yok. Yağaç kazanda boptu bir kıtım kaynadı 10 kıtım kaynadı 11. kıtımda ben döt emas, ben kalva emas, ben vicdanım, aklim ben insan. Kim iş kısa, şununla destek vereydi işimiz gerek arkadaşlar. Allah'a emanet.